Web dasturlash bu minglab kodlar va katta saytlardir. Web dasturlash ikki turga bo'linadi. Bulardan frontend va backend. Frontend qismi bu tashqi ko'rinishini yasashdir. Backend esa orqa qismini yasashdir. Agar men hozir frontend qismini yarmini o'rganganman va ulardan HTML, CSS, JavaScript. HTML qismi bu saytning skeletini yasashdir. Saytning skeleti bu suyaklaridir. CSS qismi esa unga stil berish, ranglari, kiyimlariga stil berishdir. Va JavaScript esa uni harakatlantirish, yugurtirish va aylantirishdir. Men HTML, CSS, JavaScriptdan foydalanib o'zimni portfolio yasaganman. Bunda birinchi bo'lib HTMLdan mana bu harflarni yasaganman va CSSda esa unga mana bu rasmlarni, mana bu ranglarni berganman. Va JavaScriptga kelib mana bu harakatlarni berganman, ya'ni o'chirilib yoziladi. Va yana bir yasagan tarafim bu yana CSSda telefonlarga moslash media deb ataladi. Buni ham JavaScriptda qilganman. Menu betini va bunda ba'zi joylar o'zgaradi va shularni men HTML, CSS, JavaScriptda foydalanib yasaganman. Agar siz ham o'z mana shunday tillarni o'rganib, o'z saytingizni yasamoqchi bo'lsangiz, DataTalk markaziga tashrif bering va kurslarimizdan biriga ro'yxatga tushing.